Alo. Assalamu alaikum aka. Wa alaikum salam. Qalaysan aka? Yaxshi rahmat. Siz qalaysiz? Tuzimisiz? Sachamasmi ishlaringiz? Yaxshi rahmat. Bo'ladi, yaxshi yuribmiz. O'zing yaxshimi? Ishlar yaxshimi? Ha, yaxshi, yaxshi. Uydagilar tinchmi? Xudoga shukr, ha, tinch. O'zing yaxshimi? Ha, ha, Allohga shukr, yaxshi. Ishlarim ham yaxshi bo'lyapti. Nima gap o'zingizda? Tinch, yaxshi. Zerikishlar bo'lmayaptimi? Yaxshimi ishlaring? Ha, ha, zerikishda yo'q. Nimani aytmoqchi edim, telefon qilishdan maqsad shu edi. Ha, teshli, uyga tashabman-da, nima qilsa, shoshmetr yana men boshliqlardan so'rab nima qilib ko'rayapman, nima bo'lsa, xudo xolosa nima qilamiz. Ish joylaringni berishmayaptimi? Yo'q, yo'q, berishmayapti. Yaxshi. Oylik yo'q deyapti-da, bu oyning oxirigacha. Shunga bir nima bo'lib qoldi-da, bir problema bo'lib qoldi, hamda sen ishdan ketasan deyapti-da, bu nimani registratsiya bilan patentni pulini to'lamasan. Shunga muammo bo'lyapti, agar nima qilsa bir so'rab ko'rasizmi aka? Mayli aka, mayli, xudo xohlasa so'rab nima qilib telefon qilaman, mayli, joni sog' bo'lsin, o'zing ehtiyot qil, kayfiyat tushirma aka, bo'ladi aka, qolgani xudo xohlasa ishlayapmizku. Xo'p, mayli aka, tuzqunlashamiz. Mayli, sog' bo'l, xo'p. Assalomu alaykum. Yaxshi rahmat. Yaxshi rahmat. Tinchmi? Ha, ishdan nima yo'qmi problemalar? Ishdan yo'q, bo'ladi, yaxshi, xudoga shukr, mana shu dvorning nimasida ishlaymiz, bu bo'ladi, o'zimiz ishimiz. Oilangiz yaxshimi aka? Ha, yaxshi, xudoga shukr. Ha, ha, nima dvornikda nima endi? Oyingiz qancha ishlaysiz? Oyga endi normal, endi mana shu qishda qor kurash bo'ladi, yozda shu tozalash, supurish, sidirish, shu ishlar bo'ladi-da. Kvartirangiz qanaqa, yebichar, o'zingizdanmi? Ha, o'zimizdan endi, hammasi o'zimizdan endi, dokument hammasi o'zimizdan. Ba'zi paytda erta bo'ladi, oylik ba'zi paytda kech bo'ladi, shu qilib bo'lib turibdi. O'z qaydansiz? Xorazmdanmi? Ha, Xorazmdan. Agar xo'p desangiz, bitta ish taklif qilsam sizga, nomerlarini tashlab ketaman shu odamni, borib gaplashib ko'rasiz-da, Peterda. Nima problemalaringiz bor? Musofir yurtdamiz, bir-birimizga yordam berishimiz kerak, musofir bo'lgandan keyin. Qo'limdan kelgancha yordam beraman, nimaga siqilyapsiz? Aka, to'g'risini aytsam, ukam telefon qilishgandi. Ukam Moskvada ishlaydi, nima qilib. O'sha hozirroq dokument nimasidan problemasi bor ekan. O'zingiz ham tushunasiz endi, o'zimiz musofir bo'lgan ekan, patent, registratsiya o'zi yaxshi bo'ladi, shu narsalarga to'lash kerak ekan. To'lovga pul topmay turibman, o'zini ham oyliklar kechikyapti ekan. Agar to'lamasam, ishdan nima qilishim mumkin deyapti-da. Shunga endi to'g'risi men o'zim ham oylik ham kechikib turibdi. Men pulim tashlab bo'lgan edim, o'zimda ham hozircha pul yo'q. Bu oylik o'z vaqtida bo'lmayapti. Shunga o'ylanib turibman endi, qanday qilib ukamga yordam bersam ekan deb.
Hop deseniz işten taşkarı işle bağlı. Uzunam işle yapma. Haltura digen de. Aaa. Aha. Hop deseniz numaralarını taşak. Bakıp gitme. Aşk. Hem işleyim ben şu adamı kolu da. Düz gəpləşir məsələ. Ha, işten kengi hoşum şiş bulat. Ha, işten kengi hoşum şiş bulat. Ama bu mısa, menge numunu verir lazım. Burası bana köpür okşlamasın bu mette. Hı Mən şu numarı yazıvalim. Hı-hı. Hı-hı. Olur, Rahman. Rahman, eke. Doğalı telefon kılaman. Hop, mali. Mali. Sağ olun, eke. Sen yine konuşalım. Mali, sağ olun. Rahman, eke. Assalomu alaykum barcha aziz obunachilar, sizlar bilan men Safar Abdulmajid. Shuningdek bugungi videorolikimiz nomidan ham ko'rib turgan bo'lsangiz kerak, bizlar shu yangi blogerlikni boshlagan paytimizda shu dvorniklik nimasini videorolikdan qo'yib borgan edim. Shuningdek hozirgi paytda ham shu videorolikni ishlab, xudo xolasa qo'ldan kelguncha ishlab chiqaryapmiz. YouTube'da iloji boricha bizni qo'llab-quvvatlab o'z fikrlaringizni yozib qoldirasiz degan umiddamiz. Shuningdek yangi do'stimiz mana YouTube kanali shu opisaniyada bo'ladi. Xudo xolasa yangi boshladi. O'z fikringizni bildirib o'tsangiz, video jarayonida qanday bo'ldi? Assalomu alaykum. Ajoyib. Mening fikrim yaxshi. Qanaqa bo'ldi? Yaxshi videoroliklar yaxshi. Sizlardan shu like, podpiska va kommentariyalarni ko'paytirib, nima qilib tashlasangiz so'raymiz. Siz opisaniyada obuna bo'lishni unutmang. Mayli aziz tomoshabinlar, keyingi videorolikda ko'rishguncha sog' bo'ling, omon bo'ling.